O'zimiz qora ish qilsak ham ko'nglimiz oq. Akalar, opalar, bittadan layk bosib yuboringlar. Жалко emasin, qo'linglar ting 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 yetkazib qo'yasizlar, bo'ldi. Keyin so'sa sola ichamiz quyib. Akalar, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, torting. Tayyormiz. Ustakamiz u ish qilyapti. Mirjalol. 3D formasidagi. Hammasi beton va qumdan bo'lgan.